Assalomu alaykum. Oyisi, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Poliklinikadan qilyotgandik. Opin budjetga ovoz berdingizmi? Alo. Oyisi, alo. Hali primivkaga chiqishim bor. To'xtab tursani. Tavba qildim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat, Xudoga shukr. Balnishni olmoqchi edim. Opin budjetga ovoz berdingizmi? Bizga 5 ta ovoz qilib bersangiz, men sizga o'zim balnishningizni hal qilib beraman. 5 ta ovoz. Voy shu poliklinika, pulingizni olib qo'ying, nima qilyapsiz? Bizni poraxo'rdan oling, yig'ishtiring. Bizlarni kim deb o'ylayapsiz siz? Nimaga oq xalat kiyamiz biz, bilasizmi? Bu oqlik, poklik ramzi. Hayotda biz pulingizga qaramaymiz. Olib kelsangiz, oq qog'oz olib keling, kley olib keling, mana bunaqa daftar olib keling anketaga. Nima familiyangiz? Ahmadjonov. Men qarang, Opin budjetga ovoz berdingizmi? Berdim. Nimaga berasiz? Bu poliklinikamizda mana bu oldi tarafni asfalt qilishimiz kerak, orqa tarafni bog' qilishimiz kerak. Sal bizlar ham mana bu o'ylaysizlarmi? Maktabdan jo'natibdi bolalarim o'qituvchisi ovoz bersa hammani. Kimga ovoz berishni ham bilmaymiz-da. Siz kasalmasiz, balishningiz yo'q. Boring o'zingiz hal qiling. 5 ta ovoz topib keling, qiyin emas, o'rtoqlaringizga telefon qiling. To'xting.